Rossiyada ishlayotgan mehnat muhojirlari diqqatiga. Yil davomida to'lagan patent solig'ingizni dekabr oyida qaytarib olish mumkinligini bilasizmi? Qanday qilib, qayerga murojaat qilish kerak? Qanday hujjatlar yoki qancha vaqt ketadi? Shu kabi savollarga 1-dekabr juma kuni Moskva vaqti bilan soat 20:00 da bo'ladigan jonli efirimizda javob topishingiz mumkin. Savollaringizga Moskva shahridagi yagona migratsiya xizmati yuridik markazi huquqshunosi Zarnigor Omonullayeva javob beradi. Savollaringizni BBC O'zbek xizmatining ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarida hamda izohlarda qoldirishingiz mumkin. O'tkazib yubormang, jonli efirda ko'rishguncha.